Samarqandga birinchilardan bo'lib o'zim olib kelganman aka. O'zim olib kelganman. Samarqand viloyati bo'yicha. Samarqand viloyati bo'yicha 60 kvadrat joyga tashladim. Kam-kam bo'lib tashlanadi-da u narsa. Endi qarang, siz 1000 dollar vajd qildingiz, to'g'rimi? Diagomusi o'zidan foyda, chista foydasi bu 150 million bo'ladi. 150 million bilan 1 yilda. 150-150 dan 3 qator tashladik, ozroq yetmay qolgan. Keyin biogomusga ekologik toza bu. Talab oshyapti. Hindiston, masalan, Yevropa mamlakatlari davna bunga o'tib ketgan. Assalomu alaykum. Nisodaga qandaysiz? Sog'lomsiz? Yaxshimi? Ishlar yaxshimi? Yangi mashinalar moro bo'lsin, gentralar, qulluq bo'lsin. Rahmat, rahmat, qulluq, qulluq. O, endi biz bizani obnashlarimizni bir o'rgatmaysizmi? Qanaqa qilib O'zbekiston sharoitida mashina uchun pul ishlasa bo'ladi? Ko'pchilik yozadi. Aka, qanday qilib mashina ishlab olsak bo'ladi? O'zbekiston sharoitida necha pul oylikka bo'lamiz, qanday olamiz degan gaplar bo'lyapti-da. Sizning biznesingiz haqida ozroq tushuncha bering. Bizaga, biza o'zi shuning uchun keldik biz. Siz oldingizga. Xush kelibsizlar. Mana ko'rsatamiz hozir. Nimalarni ko'rsatamiz? Nima biznes? Biogumus bo'yicha. Biogumus biznesi ha bugun. Biogumus biznesi. Bu biogumus biznesi Samarqandga birinchilardan bo'lib o'zim olib kelganman aka. O'zi olib kelgan. Samarqand viloyati bo'yicha. Samarqand viloyati bo'yicha birinchilardan. Hali bilmayman, lekin Pazdorg'on bo'yicha o'zimiz rayon bo'yicha birinchi olib kelganman. Shu o'tgan yili dekabr oylarida olib keluvdik. Dekabrda o'tgan yil. Ya'ni 8 oy bo'ldimi, necha oy bo'ldi? 8 oy bo'ldi-da. Shu biznes rivojlanishi hozir juda ham O'zbekistonda juda oldingi o'rinlarda ketyapti-da aka. U safar ko'rganimda mashinangiz Jiguli emasmi-da? Ha, mana Jiguli ham turibdi-ku. Jiguli ham turibdi. Aha, turibdi. Jiguli ham turibdi, ya'ni Gentra'ni ham oldingiz. Mana nasib bo'lsa. Endi nima qanday qilsa bo'ladi? O'sha biogumus qanaqa bo'lyapti? Biz sirlarni o'rgating, sirlarni. Aka, bu biogumus bizga birinchi bo'lib mana buyoqda 60 kvadratga Toshkentdan biogumus olib kelibdik. Ko'rsating qani, mana shu joyda 60 kvadratga nechi kvadrat olib keldingiz? 7 kvadrat olib keldim aka. 7 kvadrat chuvalchangni olib keldingiz. Chuvalchangni olib keldimda 60 kvadratga tashladim. 60 kvadrat joyga tashladim. Kam-kam bo'lib tashlanadi-da u narsa. Ha, o'rtasiga shu nima qilib yoyib, yuvilgan kunga tashlanadi-da. Keyin tashladik, tashlagandan keyin u 4 oy o'tgandan keyin bu yerda endi bizda 60 kvadrat cho'lchan paydo bo'ladi-da. 4 oyda tayyor bo'ladi shu. 4 oyda tayyor bo'ladi. Tayyor bo'ladi, o'shani keyin ko'chirishni boshladik. Xo'p. Bu yerga ko'chirdik. Bu yerda 60 kvadrat, bu yerda ham 4 oydan keyin. 4 oydan keyin bu yerga ko'chirdik. 60 120 bo'ldi bu yog'i. Bu yerda har bittasida 150 kvadratdan cho'lchan bor. Har bittasi 150 kvadratdan. 3 metrga, buyog'i 100 metrda. 150-150 dan 3 qator tashladik. Ozroq yetmay qolgan. 3 qator tashladik. Yaqta ham pastda 450 kvadrat, 400 kvadrat bor. Endi qarang, bu obnashlarimiz matematikani yaxshi o'qimaganda obshi hisobda. Qancha kvadrat? 600 kvadrat cho'lchamiz bor. Hozir 600 kvadrat cho'lchangning o'zi. 600 kvadrat cho'lchang. Qancha u biogumus ishlab chiqardi? Ishlab chiqarib, bu biogumus qiladi-ku, to'g'rimi? Mana shu 8 oyda. Ha, 8 oyda masalan, hozir dalnamamiz bizda 40 tonnacha biogumusimiz bor-da, 40 tonna. 40 tonna. Bu necha pul? Pulga necha pul bo'ladi chaqsa buni? So'mda. Biogumuslarni hozir 1.5 mingdan bozorda 2 minggacha sotiladi. 1.5 mingdan 2 minggacha. Sizniki 1.5 ming joydan olib ketsa, menimcha. Joydan olib ketadi, biz tayyorlab xaltalaymiz, olib ketadi, 1.5 mingdan sotamiz. Aka, endi mana 40 tonna biogumus bor deyapsiz. Ularni kim oladi? Unga talab bormi O'zbekistonda? Biogumusdan talab juda ko'p. Juda ko'p. Chunki davlatimiz tarafidan kreditlar berilyapti issiqxonalar uchun. Issiqxonalar ko'p, qishloqlarda ham issiqxonalar qurilyapti. O'sha qurilayotgan issiqxonalarga nima kerak? Biogumus kerak. Biogumus ular o'zi buyurtma qilib, menga 5 tonna berasan, menga 10 tonna berasan, agar 10 sutkana joyingizda, mana shu joyda issiqxona qurayotgan bo'lsangiz, o'sha joyga pastda 5 tonna biogumus kerak bo'ladi. 5 tonna 2 oy choy ichida-da. 2 oy choy ichida, mana o'zi boshlandi vaqti, o'zi 1 oy ichida ular qishda уже нормально boshlaydi ekishdi. O'shalar buni zakaz qo'yadi. O'shani tayyorlab berish uchun o'zi 20 tonnaga zakazimiz bor. O'shaning uchun hozir ko'chirayotganimiz ko'chirayapmiz, sotayotganimiz sotayapmiz. O'shdan 1 tonnasi uchun 1.5 mingdan bo'lsa necha bo'ladi? 1.5 million bo'ladi. 1.5 million bo'ladi. 1 tonnasi uchun, 10 tonnasi uchun 15 million bo'lyapti. Shunday, shunday. 100 tonnasi uchun 150 million bo'lyapti. Shunday, shunday. Ya'ni 100 tonna biogumus ishlab chiqarish uchun siz 40 tonnani 8 oyda deysiz-a, menimcha. 8 oyda bo'lsa-ga, 100 tonna ishlasa bo'ladi. Chiqarsa bo'ladi. Biogumusi o'zidan foyda, chista foydasi bu 150 million bo'ladi. 150 million bilan 1 yilda. 1 yilda, ya'ni o'rtacha 12 ming, 13 ming dollar atrofida. Shunday. Keyin u chuvalchani
bu sof foyda bu. Buni hozir bozor narxi, hozir dalni moment bozor narxi birov 1.5 milliondan ham sotdik masalan. Hozir yaqinda 1 million 200dan ham sotdik. 1 million 200dan sotyapmiz kvadrati. Kvadratini. O kuni bir internetda ko'rib qoldim, 500 mingdan sotaman deyapti. 500 mingdan? Ha, arzon ekan ularda. Ha, ular arzon sotayotgan sababi ular mana tayyor biyogumiz bilan turgan cho'lchangni bizaga o'xshab yashiklarga chiqarmayapti-da. Yashiklar qanaqa? Mandaqa yashiklar. Yashiklarga chiqarmayapti-da. Mana bular hammasi ichida cho'lchanlar bor-da. Mana suv sepkansiz-da buni, ha? Suv sepib, ular ustiga cho'lchanlar tagidan bunga tayyor g'un qo'yiladi. Yashikka cho'lchanlar kiradi. O'shani olamiz-da bizlar 10 ta yashikni 1 kvadrat hisoblab sotamiz. 10 ta yashik 1 kvadrat 1 million 200 ming. 1 million 200 ming so'm. Ha, 500 mingniki qanaqa bo'ladi? Siz ham bormi? 500 mingniki deyotganmiz. Mana masalan, men ham sotaman agar olaman deydigan bo'lsa, 500 mingga mana shu 20 sm mana o'zi 20 sm 20 sm da cho'lchan bo'ladi o'zi. Bu 40 sm-ku. 20 sm cho'lchan bo'ladi. O'sha cho'lchanni agar sotsak, 500 mingdan sotsak bo'ladi. 500 mingdan sotsa bo'ladi. Mana shuni mana zichlik, mana bu yerda ham zichlik normal. Просто mana shuni agar olaman desa 500 mingdan ham sotaveramiz. 3 xoltasini. 500 mingligi ham bor, qarachi. 500 mingligi ham bor. Xohlasa mana bu yerdan bizga yashikka solish uchun 1 hafta kutish kerak. U yashikka chiqib olish kerak. Yashikda lekin zichlik ko'proq bo'ladi. Shu. Bu yerdan sotayotgan bo'lsak, bizaga shuna 20 sm ni baribir olib o'tkaziramiz. O'sha xaltalab sotamiz. Ye, qarang aka, mana bitta mashina olay bo'lmasa, necha kvadrat olay bo'lmasa, mana nima deb o'ylaysiz? Nima taklif berasiz menga? Mashina olish uchun necha kvadrat olish kerak bu? Yo, endi biznes uchun, agar biznes uchun men qilganman-da, siz biznes uchun qilayotgan bo'lsangiz, 5 kvadratdan kam olmaslik kerak. Biznes uchun 5 kvadratdan kam olmaslik kerak. Agarda siz o'zingiz uchun 5-6 sotik parningiz bo'lsa, o'sha parnik uchun qilayotgan bo'lsangiz, unda 1 kvadrat, 2 kvadrat olib tashlab qo'ysangiz parnikni yoniga, o'sha o'zingizga biyogumus ishlab chiqaradi. Tushunib ketadi. Biyogumus o'zi, biyogumus nima uchun bizlarda rivojlanyapti? Sabab Rossiyaga yuk jo'natyapti. Ekspertlar. Ekspertga masalan qovun, tarvuz, oddiy go'ngni ishlasa bo'lmaydi-da dedi. Yo'q, ular Rossiyaga jo'natayotganlarda bizlar kaliy, magniy, fosfor ishlatamiz-da masalan. O'shalar ularga kimyoviy moddalar miqdori oshib ketadi-da. Qabul qilmaydi. Ular qabul qilmayapti o'shani, qaytarib yuboryapti. Qaytarib yuborganligi sababli keyin biyogumusga ekologik toza bu. Talab oshyapti. Bunda unaqa narsa chiqmaydi. Masalan, Hindiston, masalan, Yevropa mamlakatlari davna bunga o'tib ketgan. Ximikat yo'q. Ximikat yo'q. O'zi ximikat hamma narsa ximikat bo'lib ketdi. Ximikatlardan xoli mahsulot ishlab chiqarsa bo'ladigan mahsulotda. Endi qarang, siz 1000 dollar budjet qildingiz, to'g'rimi? Qo'ydingiz shunda, men hozir 1000 dollarga masalan olgan bo'lsangiz, hozir qancha miqdorda bo'lyapti? Bu yerda ham ko'ryapman, bu yerda ham ko'p ekan, bu yerda ham ko'p ekan. Hozir endi chuvalchangni sotasizmi yoki faqat biyogumus sotish bilan cheklanasizmi? Qanaqa bo'ladi? Asosiy bizning ishimiz biyogumus ishlab chiqarish ekan. Chuvalchan bizga masalan yerimiz o'zi mana bu yerga makka ekamiz, bu yerimiz qisqaligi uchun kam miqdorda masalan chuvalchan ham sotamiz. Sotamiz. Chunki 20 tonna olib qo'yganmiz. O'sha 20 tonna aniq berishimiz kerak. Yana bir ikkita zakazlar bor, hay pulini tashlab ketmagan bo'lsa ham, ular ham zakazlar. Ular ham biyogumus qilib ber deyapti. Biyogumusning kelajagi bor-da. Chuvalchanning kelajagi yo'q. Biyogumusning kelajagi bor. Chunki chuvalchan hali yana bir 4-5 oyda o'zi hammaga bo'lib ketadi. U bundan kelajak yo'q. Buni asosiy ishlab chiqarish, bu ishlab chiqarishda korxona bu. Endi chuvalchang bo'lmasa biyogumus bo'lmaydi-ku. Bu aka korxona. Korxona. Bu yerda korxonada ishlab chiqarishdi mahsuloti, mahsuloti g'un. Ishlab chiqarish apparat cho'lchang aka. Cho'lchang g'ungni yeydi, o'zini aminokislotalarini chiqargan nimasi ishlab chiqarayotgan mahsuloti biyogumus hisoblanadi. Tushunarli. Endi qarangda, siz bo'ya rasxod oddiy sof foyda deyapsiz, biron rasxodi bormi buni? Rasxod qiladimi biron kishi masalan? Albatta rasxod qiladi. Qanaqa rasxodlar? Masalan, hay sotib olish bitta rasxod deb hisoblasak, kam rasxod bo'ladi-yu, lekin bor. Sotib olasiz, keyin g'ung olib kelib, g'ung solasiz. G'ung solish kerak. Necha puldan bo'lyapti hozir masalan? Kvadratiga qancha ketadi? Bizda g'ung bepul aka. Sizlarda o'zingizlarda mollar bor? Mollar bor o'zimizda, qo'shnilarda mollar bor. Uyning oldida
uyilib turadi, shuni olib ketinglar deydi. Keyin biz olib kelamiz, sherga tashlaymiz, hech qanaqa nima qilmaymiz. Xarajat qilamiz, ortadigan bollarga beramiz. Olib kelib to'kadigan traktorga pulini beramiz. Taksiga bepul. Atak pulni olsa qanchaga oladi primerni? Bilmadim, lekin u bilmaydi, ma'lumoti yo'q. Biror marta gum sotib olmaganmiz. Ha, tushunarli. Yana mana bog'ni ko'ryapmiz. Bog'ni o'rtasiga mana shu yerda ham hozir cho'lchanglar bormi bu yerda? Ha, albatta, bu yerda ham cho'lchanglar bor. Bu yaqinda tashlangan. Yaqinda tashlangan, hali ko'p bo'lmagan. Bor, baribir. Bu yerda ham bor mana. Bor, bu yerda. Mana ko'payib qolgan bu yerda ham. Bu ko'payib ketyapti. Ha, o'zi bu yerda ko'p bo'lgan yo'q, hali biroy ham bo'lgan yo'q. Lekin bu yerda ham bor cho'lchang. Tushunarli. Endi qarang. Endi hozir obnashlarimiz olaman desa, siz cho'lchang berasizmi bo'lmasa shu vaqtda? Hozir agar ko'pchilik men biznesni o'rgataman dedingiz, to'g'rimi? Mana mashina qanday olishni o'rgataman dedingiz. Oddiy O'zbekistonda qishloq sharoitida gazsiz, svetsiz, demak, ko'p rasxod qilmasdan, to'g'rimi? Birinchidan, bular rasxod hozir faqat asosiy suv sepish kerak bo'lyapti. Suv sepish kerak. Bu qishloq sharoitida masalan, endi hammada mol bo'lsa, bitta ikkita molingiz bo'lsa, agar har kuni o'sha gunni tashab qo'yasiz bitta joyga. Nechi pul hozir yetkazib berish qanaqa bo'lyapti? Bu aytingiz 1 million 200 ming. Qanaqa bo'ladi bu? 1 million 200 ming bir kvadratiga beradi, bu aytganingizdek. Bir kvadrat hisoblanadi, Bir kvadrat agar yashikda olayotgan bo'lsa, 10 ta yashik 1 kvadrat hisoblanadi. Agarda menga xaltada berasiz shuni desa, xaltada bor aytdim 500 mingdan. 500 mingdan berasiz. Beraman xaltada. Obnashlarim shuni. Xaltada 500 mingdan beraman. O'sha joydan o'zim nima qilib xaltada beraman. Chunki uni ham sotyapmizda. Chunki bir xillar aytadi, aka deydi, mayli menga sekinroq ko'paysa ham xaltada bering, menga deydi, undan yutadi lekin. Masalan, 1 kvadrat o'rniga 2 kvadrat oladi-da. Xaltada berayotgan bo'lsak, 3 xaltamizni 500 mingdan beraman. Keyin banan yashikda olib keng deydi bir xillar. Banan yashikda olib borayotgan bo'lsak, 3 ta banan yashik 1 kvadrat hisoblanadi. U 1 million 200 mingdan beramiz. Ha, endi dastavkasi qanaqa bo'ladi? Ko'pchilik bu yerda kelsaga qimmatga tushib ketadi-ku menimcha. Bizda dastavka Samarqand bo'yicha 1 kvadrat bo'lsa ham dastavka qilib beramiz. 1 kvadrat olsa ham, ha? 1 kvadrat olsa ham Samarqand bo'yicha dastavka qilib beramiz. Agarda O'zbekiston bo'yicha masalan Qashqadaryodan chiqadi klientlar, Jizzaxdan chiqadi, olib boryapmiz. O'shalarga masalan 5 kvadratdan ziyod olsa, 5 kvadratdan ziyod olsa dastavka qilib beramiz. Dastavka qilib beramiz. Yana kamiga 5 kvadrat olgan, bizlardan cho'lchan olgan odamlarga 1 kvadrat bonus sifatida beramiz. Ya'ni Dilshod akaning nomerlari bo'ladi bu yerda. Aloqaga chiqaverasizlar, aytdilar, mana mashina olaman deysizlarmi? O'sha oddiy uyda prosta o'zim uchun ozroq sarmoya kiritib shu ishimni rivojlantirib parnik qilib qo'ygan bo'lsangiz bu yerda, yo parnik qilmagan bo'lsangiz ham parnik ham masalan pulda oddiy agarotga kartoshka ekaman deysizga, mana yozda kartoshka ekanlar, ekiladi-ku masalan bahorda. Masalan, o'sha yanvarda, fevralda oxirida martda ekiladi, to'g'rimi kartoshka? Martda ekiladi uji. Ekilgandan keyin mana shu narsa sizga kerak bo'ladi. Biogumus olaman deysiz, 1.5 mingdan. Masalan, necha sotiq? 2 sotiq joyda kartoshka eksa qancha biogumus ketadi bundan? 2 sotiqga ketsa 2 tonna, 1 tonna, 1 tonna 2 tonna ketadi, ha? Ha, 2 tonna ketadi. Kamida o'sha narsani puli bu yerda o'zi bor. O'zi masalan pulini qilsa, o'zi masalan ungacha, bahorgacha, ya'ni o'sha 1 tonna 2 tonna ishlab chiqaradi bemalol. Gap yo'q. Demak, biznes boshlayman deganlarga Samarqanddan biz hozir video chiqaryapmiz, lekin akamiz aytishlari bo'yicha Polni viloyatiga. Demak, qayerda bo'lishidan qat'iy nazar 5 kvadratdan ko'p bo'lganga dastavka qilib beramiz va xudo xolasa buni yo'l-yo'rig'ini ham ko'rsatib berasiz. 1 kvadrat bonus qo'shib beramiz 5 kvadrat oladiganga. Yo'q, tushundim. Endi yo'l-yo'rig'ini bilmaydiganlar bo'lsa, endi tushuntirib, mana YouTube'da kanalimiz bor, Telegram'da kanalimiz bor, gruppalar bor. Agar o'zimiz borib, chiroyli qilib joylashtirib, qo'yib beramiz. Keyin telefonda masalan ishi yo'lga tushib olguncha yordam qilib turamiz. Qanday vaqtda nima qilish kerak? Chunki bu narsani bor-ku, bizlar ko'p adashib, endi bu narsaga adashib urganib oldik. Endi yo'liga tushib oldik. Endi yo'lga tushirgandan keyin qo'limizdan kelgancha boshqalarga ham baribir bu biznes butun O'zbekistonni egallaydi yaqinda. Bo'ldi, xudo xolasa. Chunki yaxshi biznes hech qachon zararga yo'q bunda, faqat foyda. Kamida agar shu bunaqa sotib bir pul qilib ketmasangiz ham uyingizni oldidagi yeringizni o'lgan yerda tiriltiradi-da bu. Endi oddiy hisoblab aytganda 100 dollar masalan bir kvadrati bo'lsa, 100 dollardan hech nima emas-da u, masalan bir kunda yeb ichsa bo'ladi. Yo'q, hay ba'zilar bir oy ishlatadi yoki birta o'sha o'tirishda yo uyini biror nima qilaman desiz. Oddiy biznesni boshlash uchun sizga startup, ya'ni qo'lingizdan kelsa
uyda sharoit bo'lsa, qilsangiz bo'ladi. Endi biz qayga boramiz aka? Keng qani, mana bu tarafni ko'r. Bu yer nima o'zim ham shlaka bloklar bilan o'rab qo'ygansiz buni? Bu yer reaktor bor. Bu yerda asosiy cho'lchanlarda bor-ku, bu yerda ko'paytiramiz. Ko'paytiradigan. Ko'paytiradigan. Bu yerga masalan kartoshka bormi, qovunni pichog'i bormi? O'sha narsalarni tashlaymiz, o'sha narsalarni tashlaymizda, bu yerda ko'paytiramiz. Cho'lchanlar tezroq bolalaydi, tezroq ko'payadi. Zich joyda bo'ladi. Zich joyda katta. O'sha mana shu joydan ham bizlar cho'lchan sotamiz deydi. Endi boshida kelganda, boshida kelgan insonlar ba'zi shunaqa joyda qilish kerak, to'g'rimi? Boshlanayotganda. Boshlanayotgan etap uchun. O'zini xohishi u, masalan, tashlab qo'yib, prosta bunga qutaman desa ham bo'ladi. Bunda ko'proq nima qilamiz bizlar? Bu yerda chunki ko'proq qilganimiz uchun bu ham ko'p mayda cho'lchanlar, bu yerda bolalagan, ko'paygan, zichligi yaxshi lekin. Zichligi juda ham yaxshi ana bu yerda, mana. Mana zichlik. Mana. Bu yerda zichligi juda ham yaxshi. Bolalaydigan joyda bu. Bu yer reaktor, bu yer reaktor dedingizmi, nima dedingiz? Bu reaktor da. Tushunarli. Mana. Mana bu biyagumiz bu. Biyagumiz bo'lgan o'zimi? Qayer bo'lganmi? Biyagumiz ustida 5-6 cm biyagumiz mana sof bo'lgan. Mana shu narsaga bu masalan nima tarafi bor? Masalan dorini dorilarga eksangiz biror narsani kutiradi-da. Buni ichiga eking hech nima qilmaydi. Mana shuni o'ziga. Ha, mana. Qovun tashlaganmiz, qovunni o'zi o'sib chiqyapti. Chesti biyagumiz ichidan qovun o'sib chiqyapti. Agar o'shanaqa qilib nima qilsangiz, qarasangiz, bu tuproq kerak emas-da, siz. Tuproq kerak emas-da. Juda ham kuchli, shirin. Hech qanaqa zararli elementlari yo'q mahsulot deysiz. Bo'ldi, tushunarli. Endi qarang, bo'lmasa obnashlarimiz, demak, bu yerda ana o'qilishsa, bo'lmasa kimga yoqqan bo'lsa, kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bitta kommentariy yozsin. Bilmaydiganlar bo'lsa, savollar yozsa, javob berasizmi kirib bizning kanalga? Bo'ldi, savollarga Juldashodaga javob beradilar. Kanalimni qo'yib qo'yasiz. Kanal qo'yib qo'yamiz, demak, biyagumus bo'yicha qarovchi. Nima savollar bo'lsa, video chiqarib turadilar, endi chiqaradilar, endi boshlaymiz. Yeydigan, ha, yeydigan narsalarini ham chiroyli qilib nima qilganmiz? Qog'oz beramiz bularga, pichoq beramiz. Hamma narsani yirkangda biz. Nima bo'lsa chiriydigan narsani yeydi. Salafan, palafan yemaydi-yu, lekin chirimayam degan narsani yeydi. Masalan, bariklar yerda barxozon boshlanib, bariklar yeydi. Mana shu tashib qo'yasiz. Nima tashlasangiz yeydi. Shu tozalikka rioya qilasiz-da, masalan, uyda olta hech nima qolmaydi, shunga qo'yasiz, yib ketaveradi. Sizlar eshitdinglar, ma'lumotlar to'liq bo'ldi degan umiddaman. Sizlar bilan Lazbek bo'ldi. Dilshod aka, sizga rahmat ma'lumotlar uchun. Xudo xolasa o'zgarishlar bo'lsa, nima o'zgarish bo'lsa, biznesda xudo xolasa mashinani yangi qilasizmi, mali bo'lasizmi, bizga xabar qiling, biz kelib bir shovqinli video qilamiz. Rahmat sizga, salomat bo'lasiz.